Sizlar bilan albatta o'sha Do'stbek bugungi videoda, do'stlarim, albatta shunchaki xo'jalik ishlarini qilib nima qilishimizni video davomida ko'rishingiz mumkin. Aniq nima qilishimizni o'zim ham bilmayman. Xullas, videoni boshlaymiz, do'stlarim. Bugun yaxshi ochiq kayfiyatdaman, do'stlar. Afsuski, bizni kanalimizni, do'stlar, yopishimga to'g'ri keladi. Sababi bizni kanalimizda hali ham 30 ta obunachi yig'ganimiz yo'q. Men 50 ta so'ragandim, lekin afsuski, 30 ta ham bo'lmadi. 29 ta obunachi yig'dik. Do'stlar, agar men shunaqa past kontent bo'lsa, do'stlar, o'zimni YouTube kanalimni sotishim yoki yopishim mumkin. Video chiqarmay qo'yishim mumkin sizlarga. Shuning uchun, do'stlar, iltimos, layk bosib, obuna bo'lib qo'ying va menga любой shartingizni yozing. Kimdir deraza o'ynang degan, deraza o'ynadim. Kimdir suv bilan tushib, water qilib, panjara bilan tirik qoling degandi. Water dropini ham qildim. Hamma narsani qildim, do'stlar. Endi menga yana shart yozing. Bo'lmasa, do'stlar, yo shart yozish challenge yo'q bo'lsa, istagan challengingizni kommentariyamda yozib keting, do'stlar, o'sha challenge'ni qo'yaman. Undoq bo'lsa, videoni boshlaylik. Bo'lmasa, hozirchalar meni judayam hello qiladi, chunki bu yangi qishloq, oldingi berim yo'q bu qishloqda. Bu qishloqda esa ishlashim kerak, nima qilardim baribir. Lekin do'stlar, men uxlolmadim bugun tunda, qandaydir podvalimdagida, podvalimda yo'qman. Chunki o'rnam qo'yma, do'stlar. Bu yerda manga, ya'ni menga mana shu daraxt berishdi va anavi orqadagi uchta daraxtni qo'yib qo'yarkanman. Men aytdi janoblar. Mayli, men tozalayapman. Xo'sh. Do'stlarim, bo'lmasa, men videoni shu dalalarni tozalash bilan o'tkazmayman. Bugun podvalimga ham tushib kelishim kerak. Iya. Bitta yetmay qoldi ya, bitta. Kartoshka ekan. Yaxshi. Men kartoshkani yaxshi ko'raman. Yarim, yarim kartoshka dalasi ekan, mayli. Pastaklarni ekib olay. Bir, ikki, to'rtta menimcha. Ortiqcha olti. To'rtta aytganimdek. 14 ta bo'lsa yetarkan bitta dala bo'lishga. Xo'sh, men mana shu yerdagi kartoshka birinchi ekan. Kerak. Bu yerda ekan, 11 ta yetar yetmas ekan. Avval bu yerda urug' ekib qo'yamiz. Adashib qo'yibman, do'stlar, uzr. Xullas, o'diralarni keyinroq tozalayman. Hozir bugun charchaganman. Yo'q, adashib ketibman. Do'stlar, charchaganimda hatto adashib ketyapman. Nima qilayotganim ham esimda yo'q. Bo'lmasa, do'stlar, men videoni davom ettiraman. Va bularni yorib turib, bajarib, o'zimni uyimga qo'yib ketishim kerak. Tilim aylanmay qoldi. Aytgancha, do'stlar, men yangi chiroq oldim. Voy, bularni bu yerga emas. Bularni olib, buni joyiga kirka turadi bu yerda. Bularni esa bu yerga qo'yaman va yangi chiroqlar oldim. Buni qarang, do'stlar, bittasida uchalasi ham bemalol bo'lib chiqadi. Agar kimga shunaqa chiroqlar kerak bo'lsa, 97 213 34 04 raqamlarga telefon qiling. Bo'lmasa, do'stlar, men bu yerda emas, kecharoq bu yerda oldiga borishim kerak edi-ku. Men bugun tashqarida yurganlarini ko'rdim. Qaranglar. Uylarida yo'qlar, 100% bilaman, chunki, do'stlar, haligi qishloqni yeri oq житель ekan. Salom, житель lar, janob merni ko'rmadingizmi? Ko'rdinglarmi? Qayoqqa Iye, nimaga qarayapsizlar? Ikkita qurt urush qilyapti ekan. Qara, qara, kim yutgan, kim yutgan. Men tupurdim hammaga, ketdim men. Ularga o'xshab qurt tomosha qilib turaman men. Voy onajon. Qani, buncha bitta janob mer topilmayapti-yu, hamma житель kam bo'lgan, bitta janob mer kam. Bu yo'q ekanlar. Qishloqqa biz ham kelolmaylar, qulog'imizni berib bo'lgan, chunki unchayam janoblarni topishim qiyin. Hozirgi yana bir salom, житель. Salom, kasblik житель. Salom. Janoblarni ko'rmadingmi? Qo'rqma. Janoblarni ko'rmadingmi? Ya, ketasan. Ishlab olsang aytaman, ishlab olsang aytaman, ishlab olsang aytaman. Boraman, ishlab olaman hozir sani. To'xta, mana ushladim seni, endi ayt menga. Janoblar ta'tilga ketgan, men uni o'rinbosariman. Bo'lmasa, menga muammoying bo'lsa aytaver. Janoblar mendan lava so'raganmidi? So'raganda kalbosh. Sening boshing kalmasmi qani? Qani, bir boshingni ko'rib qo'yay. Voy, yasama soch qo'ya olgan ekan. Kallangga qoyil. Insofing. Shunga shuncha gapirish kerakmi? Kasb birovning житель. Mana u житель ning kallasi kal. Qara, kallangga qara. Kallangga qara, mana. Kallasi kal. O'lib qolgani yo'q u. Do'stlar, bo'lmasa men ketdim. Men tog'lar ustida parkur qilmoqchiman. Ana yerda, ana shu qancha mana oq житель ni uyini tomigacha o'tsam, bitta like bosasiz. Qani like, мужик. Ya voy, brrr, sovuq ekan do'stlar. Tezroq men uyimga bormasam bo'lmaydi. Janob житель berdi. Tezroq uyga lava qo'yib kelaman. Hozir bir minutga. Do'stlar, hozir bir minutga mana do'stlar keldim. Mana chiroqlarni yoqaman. Tushyapti. Lekin do'stlarim, nima desam sizlarga, ya aytgach do'stlar, men yangi telefon oldim. Qarang, qanday zo'r telefon. Lekin bu temirdan telefonim, temirdan. Lekin ba'zi joylar boshqa narsadan. Do'stlar, kirganlarga oldim. Men janoblarning oldiga borishim kerak. Mayli. Bitta mana bu janoblarning uyi, mana do'stlar, kirishingiz mumkin. Mana ko'rishga kirishingiz yana ko'rishingiz mumkin. Mana bu yerga qarang. Mana bu yerda pul saqlaydi. Bu yerda esa mana chelaklar men uchun bo'lsa kerak. Bu yer hammasi biladi. Urug'lar uchun. Chelaklar uchun bitta chelak yo bitta ikkita olamiz. Do'stlar, shuning uchun like bosib obuna bo'ling do'stlar. Hozir biroz mazam yo'q, uzr. Tug'ilgan kunim ham ertadan keyin do'stlar. Hozir mana qolmadim, qoldimi deyman. Hozir qarayman. Yo'q, yo'q, bu nima bo'ldi? Nima bu? Ana yerda qoldi do'stlar. Hozir qarang, hozir. Telefonni biroz yorug'ligini oshiray, qarang, qon. Uzr do'stlarim. Yomon shamollagandim. Shu turishda ham sizlarga video chiqaraman. Mana do'stlar, qo'l bor ekan, tezroq qo'lni yopib borib janoblarga lavalarni berib, keyin kelib ochamiz qaytib. Mana tezroq boray, telefonimni ham olib olay, chunki biror narsa bo'lsa politsiyaga telefon qilaman. Tezroq, tezroq, tezroq bu yerga va jim kerak. Qog'ozni bu yerda sindirganim shovqinliroq bo'ladi. Shuning uchun sindirmasam desam, ammo tugma qo'ysam chiqquncha boshqa tugma qo'yib bo'lmaydi. Shuning uchun sindiraman. Astag'firullah, yordam, voy, yordam, voy, voy, astag'firullah, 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 astag'firullah. Do'stlar, tilim aylanmayapti. Astag'firullah, astag'firullah. Voy, shu bu yer qon, bu yerga qon sudrab kelishgan boshida bu yerlar ham kalla suyaklari, sandiqni ichidan diamond olmos, lekin nimagadir o'lik joydan olgim kelmayapti. Jitin suyaklari. Do'stlar, hozirni o'ziga men chiqib ketaman-da bu yerda 911ga telefon qilaman men do'stlarim. Men umuman bu yerda qaytib tushmayman. Hozir ko'rasiz do'stlarim, men sizlar do'stlar videoni tugataman do'stlar. Shu joygacha ko'rgan bo'lsangiz do'stlar, albatta like bosing, obuna bo'ling do'stlarim va kommentariyada nima qilishim kerakligini yozib keting. Unda bo'lsa do'stlarim, videoni tugataman. Xayr, sog' bo'ling, omon bo'ling.